Biror tashkilotda ishlamasam ham oyligim ham yo'q. Farzandlarim qanaqa boqaman? Yashash ham qiyin bo'lib ketdi. Deb nolishlar bilan umrini o'tkazmasdan, kunlik daromadi bilan bo'lsa ham tirikchilik qilayotgan insonlar faoliyati bo'yicha jurnalistik surishtiruv o'tkazishda davom etamiz. Bizning bugungi nishonimizda ham yana 3 kasb egalari: avtoyuv shoxobchasida ishlovchilar, somsapazlar va mardikorlar. Albatta, qishning qahratonda ham, yozning saratonda ham xuddi shunday ochiq maydonda ishlash oson emas. Shunday mashaqqatga chidayotgan avtoyuv shoxobchasi ishlovchi insonlarning kunlik daromadi qancha? Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? 100 ming, 150 ming, har xil. Qanaqadir oylik maoshli ishda ishlaganingiz ma'qul emasmi? Demak, kunlik daromaddan ko'ra. Yo'q, kunlik normalda, endi uyga rasxod bor, boshqa mana shu tirikchilik yaxshi bo'lyapti. Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? Aytmayman. Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? 200 ming, 300 ming. Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? 100 ming, 150 ming. Hozir topayotgan pulingizdan mamnunmisiz? Yo'qdan ko'ra bo'ladi. Guvohi bo'lganingizdek, avtoyuv shoxobchasida ishlovchilar kuniga o'rtacha hisobda 150 ming so'm, oyiga esa 4,5 million so'm pul topishlari mumkin ekan. Albatta, yomon emas. Bo'ldimi? Yo'q. Bosing. Yaxshi bo'ldi. Yopishmayapti, ko'ryapsizmi? Uchi. Uchi, sandan Tandirning qaynoq tafti sababli bu yerga somsa yopish, u yoqda tursin, tandirning yonginasida turishini o'zi juda qiyin. Negaki harorat baland. Shuncha qiyinchilik evaziga somsapazlar necha pul topishmoqda? Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul bir kunda? Bir kunda endi kunlik har xilda, savdoga qarab. Eng ko'pida masalanda bo'ladi-yu bar o'rtacha hisob. 100 ming, 150 ming shu atrofda. Daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? 100 ming, 150 ming aslida. Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? O'rtacha hisobda 150 ming, 200 ming atrofida. Qanaqadir oylik maoshli ishda ishlaganingiz ma'qul emasmi kunlikdan ko'ra? Yo'q, bola chaqani kim boqadi? Oylikka qarab qolsam bo'lmaydi. Oylik qoplamaydi. Somsapazlarning gapidan xulosa qiladigan bo'lsak, ular kuniga o'rtacha hisobda 150 ming so'm, oyiga esa 4,5 million so'm pul topishlari mumkin ekan. Olma pish, og'zimga tush deb boqib beg'amlik qilgandan anchagina yaxshi. Bizni navbatdagi manzilimiz mardikorlar bozori bo'ldi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, mardikor so'zini kengaytirmasi mardlik kishi koringa yaraydi degan ma'noni anglatar ekan. Xo'sh, ularning kunlik daromadi qancha? Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? 150 ming. Sir bo'lmasa, kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda necha pul? Yo'q. 100 ming, 150 ming. Kunlik daromadingiz o'rtacha hisobda qancha? Men o'g'irlik qilsam ko'proq. Men halol mehnat qilsam 150 ming. O'g'irlik ham qilib turasiz. Qilaman-a. Qizlar yuragini o'g'irlaymanu. Mardikorlarning so'zlariga qaraganda, ular ham kuniga o'rtacha hisobda 150 ming so'm, oyiga esa 4,5 million so'm pul topishlari mumkin ekan. Guvoh bo'lganingizdek, bugun ham poytaxtimizda kunlik daromad topuvchi insonlar faoliyati bo'yicha jurnalistik surishtiruv o'tkazdik. Hali manzillar talaygina, millar bu mavzuga yana qaytadi. Qaytgancha unutmang, ishlagan tishlaydi.